Soğuk düşüşü bilen birinci yükleme elektrik taminatı geçiyor. Elektrik taminatı uzulgandı, gaz taminatı bir vakıra bulgandı, keserler hem, başka faktörler hem tilge alınıyor. Ne demek? Hali biz yetib bormagan hududlarimiz ham afsuski bor. İste'molchilarni men ayblamoqchi emasman. Vaziyat shundayga taqozo etdi. İş tizimimiz barqaror ishlamasi bizda muammolar bo'lish ehtimoli qolaveradi. Assalomu alaykum. Hammamizga ma'lum, bugun elektr energiyaga bo'lgan talab kundan-kunga oshib bormoqda. Soha bo'yicha amalga oshirilayotgan islohotlar ham aynan shu ehtiyojni qondirishga qaratilgan chora-tadbirlar hisoblanadi. Shunga qaramasdan energetika tizimidagi mavjud imkoniyatlardan samarali foydalanish tadbirlarini o'z vaqtida amalga oshirish ham iste'molchilarga barqaror elektr energiyasi yetkazib berishda muhim ahamiyat kasb etadi. Ayniqsa bunda kuz-qish mavsumiga puxta tayyorgarlik har qanday sodir bo'layotgan muammolarni oldini olishga xizmat qiladi. Shu sababli bu galgi mavzumizni bu yilgi kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik energetika tizimining barqaror ishlashini ta'minlay oladimi deb nomladik. Mavzu yuzasidan fikr yuritish maqsadida energetika vazirligi tizimidagi tashkilotlarning mutaxassislarini taklif etdik. O'zbekiston Milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatining axborot xizmati rahbari Ulug'bek O'runov, hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatining axborot xizmati rahbari Faxriddin Nuraliyev. Avvalo bizga vaqt ajratganingiz uchun rahmat aytamiz, chunki sizlarning tizimlaringizda ayni paytda kuz-qishga tayyorgarlik jarayonlarida ish juda ham qizg'in. Yana bir bor kattakon rahmat. Keling, men birinchi savolimni Ulug'bekka bersam. Ulug'bek, mana bugun aynan 29-noyabr kuni O'zbekiston Milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati o'zining joriy yilda amalga oshirilgan ishlari, rejalari va mavsumga tayyorgarlik bo'yicha o'zining hisobotini taqdim qildi. Demak, bundan ko'rinadiki, aynan shu kunning sovishi arafasida mazkur tashkilot mavsumga tayyor va barcha zaxiralar yaratilgan. Keling, shu haqda to'xtalib o'tsangiz. Kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ishlari energetika tizim tashkilotlarida bu bahor oylarida, fevral, mart oylaridan boshlangan edi. 1-oktyabrga qadar bu amalga oshirilgan ishlar hisoboti hukumatga ommaviy axborot vositalariga e'lon qilindi. Shundan keyin ham ishlar tugagan yo'q. Mana mavsumda ichida hozir kuchaytirilgan tartibda, kuchaytirilgan rejimda har bir energetika tizim tashkilotlari ishlayapti. Shu jumladan O'zbekiston Milliy elektr tarmoqlari ham xuddi shunday hududiy elektr tarmoqlari ham ikkita yirik generatsiya bo'lgan issiqlik elektr stansiyalari va O'zbek gidroenergiya. Bu jarayonga hozir generatsiya jarayonidagi generatsiyaga o'z ulushini qo'shayotgan 5-6 ta davlat xususiy sherikligi asosidagi gaz porshinli stansiyalar va ikkita 100 megavatli quyosh fotoelektr stansiyalari ham o'z ishlab chiqargan elektr energiyasini iste'molchilarga yetkazib berish bilan shug'ullanishmoqda. Endi kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik o'zgacha bo'ladi. Har doim bo'lgan, o'tgan yillar davomida ham bo'lgan. Faqat kuz-qish mavsumida bizni bir tan olib aytishimiz kerak, Nasiba opa. Isitish tizimimiz bilan bog'liq muammolar bor ekan. Biz modernizatsiya, rekonstruksiya, yangi tarmoqlar, yangi elektr uskunalarini almashtirish, umuman yangi ishlanish ishlarini hammasini amalga oshirganimiz bilan isitish tizimimiz barqaror ishlamasa bizda muammolar bo'lish ehtimoli qolaveradi. Endi bularni faqat soni keskin kamayib boradi va bu narsani alohida ta'kidlagan bo'lardim. Buni iste'molchilar yaxshi tushunishlari kerak. Qaysiki ijtimoiy tarmoq, ijtimoiy soha obyektida, korxona tashkilotlarining ma'muriy binolarida, ko'p qavatli uylarda, aholi xonadonlarida
isitish tizimi barqaror ishlasa, elektr ta'minotiga ortiqcha yuklama tushmaydi va turli sodir bo'lishi mumkin bo'lgan avariyalar ning oldi olinadi. Hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati bevosita iste'molchilar bilan birga ishlaydi. Iste'molchilarni murojaatlarini ko'rib chiqadi, hal etadi. Jamiki muammolar aynan shu tashkilot zimmasiga yuklatilgan. Ayting-chi, iste'molchilar bilan ishlash qanday kechyapti? Osonmi, murakkabmi? Iste'molchilar aynan sizning tashkilotingiz faoliyatidan qoniqyaptimi? Juda bir horiqli savol. Haqiqatan ham bugun energetikada umuman elektr energiya yetkazib berishda iste'molchilardan tushayotgan murojaatlar, iste'molchilardan aytaylik bo'layotgan ba'zi hududlardan noroziliklar albatta birinchi o'rinda hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatiga kelib tushadi. Sababi aynan mana shu tashkilot taqsimlovchi korxona hisoblanib, boya Ulug'bek aytib o'tganlaridek, iste'molchilarga oxirgi elektr energiyani yetkazib beruvchi tashkilot hisoblanadi. Albatta, sohada keyingi yillarda juda katta ishlar amalga oshirilyapti, xususan o'sha past kuchlanishli elektr tarmoqlarini modernizatsiya qilish bo'yicha, qolaversa o'sha kabel tarmoqlarini yangilash bo'yicha ishlar olib borilyapti. Lekin hali biz yetib bormagan hududlarimiz ham afsuski bor. O'sha chekka hududlarda aytaylik, o'sha elektr energiyasi juda kam yetib borayotgan yoki avariyaviy holatlar bor. Hududlarimiz afsuski hozircha bor. Bu o'rinda albatta iste'molchilarimiz murojaat qilishadi. Albatta xalqni aytaylik ehtiyojini qondirish, xalqni aytaylik rozi qilish bu mumkinda o'sha mamlakatimizning eng bir ustuvor bir yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Bu borada o'sha energetika tizim korxonalari, qolaversa hududiy elektr tarmoqlari ham ishlar amalga oshirilyapti. Albatta savolingizga qaytadigan bo'lsak, albatta ish olib borilyapti-yu, lekin kamchiliklarimiz bor. Hozirgi kunda fuqarolarimizni hammasini ham to'liq rozi qila oldik deya olmayman. Sababi boya aytganimdek, elektr energiyasida uzilishlar, o'chishlar, avariyaviy hodisalarimiz bor. Birgina o'sha Toshkent shahrida ham hozir paytda o'sha modernizatsiya ishlari olib borilyapti. Bu yil qanday ishlar amalga oshirildi? Hozir iste'molchilarimiz albatta ko'rib turib aytishlari mumkin, qish ertaga mana kuzni bir kuni qoldi. Bugun 29, ertaga 30, keyin qish mavsumi boshlanadi. Ob-havo o'sha oldindan prognoziga qaraydigan bo'lsak, ba'zi hududlarda -5 darajasiga tushishi kuzatilyapti. Albatta xalqimiz bunday holatlarda elektr energiyasi bo'ladimi, gazinimi uzluksiz va barqaror ishlatishga harakat qilishadi. Sababi albatta uylarimiz issiq bo'lishi kerak, uylarimiz yorug' bo'lishi kerak. Bu borada barcha tizim tashkilotlari kabi hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati ham bu yil katta tayyorgarlik ko'rdi. Ilgari o'sha faqatgina yoz yo bahor oylarida tayyorlanadigan bo'lsak, bu yil qish mavsumiga tayyorgarlikimiz qishdan boshlab qo'ya qoldik. Sababi boya yuqorida aytib o'tganimizdek, muammolarimiz o'ziga xos yetarlicha va shu o'rinda aytib o'tgan bo'lardim. Lekin bartaraf etilyapti-yu muammolaringiz. Albatta, bartaraf etilyapti, lekin hali qiladigan ishlarimiz bor. Hali qiladigan ishlarimiz bor. O'sha hududlarda muammolarimiz o'z yechimini topyapti, Toshkent shahrida ham, viloyatlarda ham. Va fursatdan foydalanib men aytgan bo'lardimki, Ulug'bek yaxshi gap aytdilarki, iste'molchilarimiz ham oz bo'lsa-da o'sha kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rsa, ko'p qavatli uylarda biz hozir mana JEK deymiz yoki profkompaniyalar deymiz, ular ham o'sha taqsimlash punktlariga e'tiborni qaratib, hali ham o'sha oz bo'lsa-da vaqtimiz bor. Sababi kun hali unchalik sovib ketmadi. Agar imkon darajasida yana bir xonadonlarimizda tarmoqlarni, qolaversa ishlayotgan maishiy texnikalarimizni bitta ko'rikdan o'tkazib qo'ysak, maqsadga muvofiq bo'lardi. Ba'zida xizmat qiluvchi shirkatlarda ham juda ko'p muammolar bor. Barchasi hududiy elektr tarmoqlari tizim tashkilotlari o'sha bo'yiniga qo'yiladi. Aytaylik, ko'p qavatli uylarda muammo bo'ldimi, darrov hududiy elektr tarmoqlariga murojaat qilishadi. Afsuski, bu bunday hollarda o'sha ko'p qavatli binolarning ichki tomonlariga o'sha hududga xizmat qiluvchi, biz endi xalq tilida JEK deymiz, shirkatlar, umumiy joy
şirketler qaraydi. Yoki o'sha hozirgi kunda o'sha ular ham sekin-sekin taraqqiy etishyapti, prof kompaniyalarga ular javob berishadi. Navbatdagi savolim Ulug'bekka, mana keyingi paytda shu elektr energiyasi va tabiiy gaz bilan bog'liq masalalar juda ko'p odamlar ko'proq tanqid qilishadi va bu ijtimoiy tarmoqlarda ham aynan shu soha tanqid ostiga olinadi. Boshqa sohalar ham bor, masalan, uy qurilishi muammolar juda ko'p. Hozir aytdingiz, isitish tizimida muammolar yetarlicha. Buni qanday izohlaysiz? Nima aynan shu elektr energiyasi va tabiiy gaz bilan bog'liq muammolar birinchi o'ringa chiqdi? Bu savolingizga Nasiba opa, agar men energetika tizim tashkilotining bir vakili sifatida javob bersam noto'g'ri bo'ladi. Keling shu bir ijodkor yoki bir jurnalist sifatida. Jurnalist sifatida javob beray, chunki tanqid kerak albatta, tanqid kerak, lekin asosli tanqid bo'lishi kerak. Tanqid bo'lganda ham, tanqid o'ziga yarasha mana jurnalistika institut universitetlarda aytadi, tanqid asosli bo'lishi kerak, tanqid asoslangan bo'lishi kerak. Va tanqid qilishda tanqid qiladigan tashkilot yoki ommaviy axborot vositalari uning yechimlariga ham ishora qilishi bu nazarda tutilgan holat, butun dunyo amaliyotida kuzatilgan holat. Endi qurilish tizimida ham o'ziga yetarli, sog'liqni saqlashda ham, xalq ta'limida ham hamma jabhada o'ziga yarasha kamchiliklarimiz bor. Ommaviy axborot vositalari ham, xalq vakillari, iste'molchilarimiz ham, xalqimiz ham ularni tanqid qilib turadi qaysidir rakursdan, o'z nuqtai nazaridan, o'z manfaatidan yoki xalq manfaati nuqtai nazaridan bu narsalar ijtimoiy tarmoqlarda, saytlarda, boshqa teleko'rsatuvlarda umuman axborot segmentlarida har bittasini ko'rishimiz mumkin. Bu yaxshi. Bu yaxshi. Tanqid umuman bo'lmasin deydigan gapdan uzoqmiz. Chunki qancha ko'proq tanqid bo'lsa, tizim tashkilotlari, mas'ullar shuncha o'zini ishlariga bir mas'uliyat bilan qarashga harakat qiladi. Ertaga bu mana shu noto'g'ri ishni qilsam, ertaga qaysidir jurnalist yoki bloger, qaysidir iste'molchi kimdir menga shunaqa bir savollarni noo'ng'ay, noma'qul nima deydi? O'ng'aysiz bo'lgan bir vaziyatga solib qo'yishi mumkin degan hadik bilan o'z ishlarini to'g'rilab borishga harakat qiladi. Aynan 4-chi hokimiyatning vazifasi ham shu yerda aynan ko'rinadi. Endi nega faqat ko'proq kuz-qish mavsumida gaz va elektr ta'minoti deydigan bo'lsangiz, bu buning psixologik tomoni bor. Elektr ta'minotida masalan, qurilish ta'minotida kimdir devorni qiyshiqroq terib qo'ygan bo'lsa, unga uni to'xtatib boshqatdan qildiradi yoki o'sha yerda tanbih beradi yoki ular hisob-kitob qilganda boshqacha muammolar. Lekin har kuni kelib turgan ne'mat, elektr va gaz ta'minotida ozgina uzilish bo'lsa, u o'sha xonadon egasimi, yuridik shaxsmi, jismoniy shaxsmi darrov o'ziga buni psixologik bir zarba sifatida qabul qiladi. Va darrov birinchi O'zbekona gaplashsak, bizning xalqimiz birinchi derazadan qaraydi. Hammada uchdimi, menda uchdimi. Tanqid kerak, lekin tizim tashkilotlarini tanqid qilishda asosli bo'lishi va manzilni ko'rsatib, aloqaga chiqishi kerak bo'lgan o'sha shaxsning telefon raqamlari qoldirilsa, tizim tashkilotlari bu muammoni bartaraf etish uchun harakat qilishadi. Kunni sovishi bilan bu mavzuni takror-takror aytayapmiz, lekin baribir javob izlaymiz. Kunning sovishi bilan ta'minotda uzilishlar kuzatiladi. Buning sababi shu yuklamalarning oshishi bilan bog'liqmi yoki shu ishlab chiqarishdagi muammolar bilan bog'liqmi? Bilasizmi, o'rinli savol, haqiqatan ham nima uchun o'z elektr energiya o'chadi degan savolga javob berib o'tib ketay. Birinchi o'rinda avariyali hodisalar, ya'ni tarmoqda ortiqcha yuklama sabab tarmoqlarda uzilish vujudga kelishi mumkin. Bu birinchi sabab. Ikkinchi sababi ma'lum bir hududlarda, obod qishloq yoki obod mahalla yoki prezidentimizning past kuchlanishli elektr tarmoqlarini modernizatsiya qilish bo'yicha qaror bor. O'sha mazkur me'yoriy hujjatlar asosida elektr tarmoqlarda olib borilayotgan islohotlar yoki yangilash yoki modernizatsiya jarayonlarida vaqtinchalik elektr energiyasidan ajratib turishga majburmiz. Sababi o'sha ishchi xodimlarimiz ishlayapti, ular kuchlanish ostida ishlashmaydi, albatta. Mana shu holat yuzasidan elektr energiyasi uzilishi bo'lishi mumkin. Va yana bitta holat qarzdorlik sabab elektr tarmoqlaridan uzilishi mumkin. Va oxirgi so'nggi elektr energiyasida cheklovlar olib borilayotganda elektr energiyasida o'chishlar bo'ladi. Cheklovlar qaysi holatlarda qo'llaniladi? Aytaylik, o'sha bilamizki, elektr energiyasi shunday tushunchaki bir paytning o'zida ishlab chiqariladi va aholiga yetkazib beriladi.
Ana shunday holatlarda ishlab chiqarish va iste'mol bir-biriga mutanosib bo'lishi kerak. Agar ortada farq bo'ladigan bo'lsa, katta avariyalar kelib chiqishi mumkin. Aynan shu sababli elektr tarmoqlarida o'sha kuchlan, ya'ni yuklama yoki iste'mol ortib ketganda dispetcherlarimiz hududlarda cheklovlar kiritishadi. Ulug'bek, siz bilan bir necha bor suhbatlar tashkil qilganmiz. Shu suhbatlarda ko'proq elektr energiyasini tejash, samaradorligini oshirish mavzusida. Hatto siz bilan Toshkent shahridagi ayrim hududlarga borib, chiroqlarni o'chirish, qay paytda o'chiradi, qanday iqtisod qilinadi, ya'ni tejaladi degan maqsadda o'rganishlar ham o'tkazdik. Oradan mana 1 yil o'tdi. Ayni paytdagi kuzatuvingiz qanday? O'tgan yili, undan oldingi yili o'sha turkum maqollar, tongni yoritgan chiroqlar qilib, ertalabki bekorga yonib turgan chiroqlarni suratga olib, video tasvirlarga olib, jamoatchilikni uyg'otishga harakat qildik. Bir safargi chiqishlarimizda O'zbekiston Milliy Axborot agentligi jurnalistlari jumladan siz ham ishtirok etdingiz, ko'rdik. O'zgarishlar bor, yaxshi tomonga o'zgarishlar bor. O'sha juda ko'p qavatli uylarni zina yo'laklari deymiz, podyezdlarni kirish joyiga o'sha harakat va yorug'likni ulg'ovchi sensorlar o'rnatilgan. O'sha yerga borsangiz, o'sha podyezd yonidan o'tsangiz, albatta o'zingizni yoqadi. Ichkari kirib ketganingizdan keyin o'chiradi. Xuddi shunday ichki yo'laklarda ham juda ko'pchilik shunday yo'lga qo'ygan. Keyin davlat tashkilotlari bor. O'z chegara hududini qo'riqlash nuqtai nazaridan o'sha devorlarni oldiga tashqi tomonga xuddi shunday harakat va yorug'likni ulg'ovchi datchiklarni o'rnatib, chiroqlarni qo'yishgan. O'sha yerdan kimdir o'tsa yoki kimdir tashrif buyursa, albatta o'zini yoqib o'chiradi. Va endi aholi xonadonlarida bu narsa juda ham ko'p o'zgardi deb ayta olmayman. Aynan men yashaydigan dahada ham 2 yil oldin, 3 yil oldin, 5 yil oldin ham o'sha darvozaxonadagi chiroq yoqib turgan bo'lsa, hozir ham kechasidan yoqilgan turadi. Ayrimlarda, ko'pchiliklarda o'zgarish bor. Bu endi baribir iste'mol madaniyati bilan bog'liq holat. Hech qachon biz tizim tashkilotlari targ'ibot qilganimizda, har xil tushuntirishlar, o'quv maskanlarida, boshqa-boshqa joylarda borganimizda, jurnalistika universitetida mana matbuot kotiblari borib, mahorat darslari o'tib tushuntiryapmiz. Maktablarga borib, bolalar bilan gaplashyapmiz. Bularning darsliklarida bu masalalar aks etayotganidan xursand bo'lyapmiz, e'tirof etyapmiz. Turli maqolalar yozib jamoatchilik e'tiborini bu narsaga tortishga harakat qilyapmiz. O'zgarishlar, yaxshilik bo'lishlarini ko'rish biz uchun juda ham quvonarli holat. Lekin bu baribir hali davom etishi kerak. Bilamiz, hozir aynan energetiklarning vaqti yo'q. Juda ham tig'iz payt. Ularni masalan chaqirib, bir vaqtlarini olish ham biz uchun ham noqulaylik tug'diradiki, chunki ular jarayonda zarur insonlar hisoblanadi. Shu maqsadda men aynan bir tashkilotning vakili sifatida sizlarni taklif qildim suhbatga. Umuman olganda axborot xizmatini tashkilotlar faoliyatidagi o'rni qanday bo'lishi kerak? Buni men nimaga savol beryapman? Chunki yana Faxriddinni nimasiga qaytamiz, hududiga qaytamiz. Yaqinda o'sha Sag'bon podstansiyasidagi uzilishda Faxriddinni men juda ham bir faol ishlaganini ko'rdim. Faol ishlaganini ko'rdimki, nimaga? Chunki vaziyatni to'g'ri tushuntirib berish axborot xizmatini vakillariga bog'liq. Shu jarayonda Faxriddin eplay oldi. Bugun matbuot kotiblari, matbuot xizmati, axborot xizmati faoliyatiga katta e'tibor qaratildi. Energetika tizimida matbuot xizmatining o'rni juda katta. Aynan biz aytgandek, o'sha aholi biz uchun, aholi uchun eng muhim hozir manbalardan bittasi o'sha albatta energiya resurslar bo'lyapti. Ulardagi uzilishlar, ulardagi qachon aholiga biz yetkazib beramiz va tizim tashkilotida olib borilayotgan ish aynan o'sha avariyaviy hodisa sifatida o'sha bizni elektromontyorlarimizni qilayotgan ishlarini xalqqacha yetkazib borish va aytaylik informatsiya axborot oqimida ularga axborot yetkazib borish eng muhim hisoblanadi. Sababi iste'molchi doim haqqi shuni bilib borishga. Qachon uzildimi, qachon keladi? Yaxshi e'tirof aytib o'tdingiz. Men biroz rasmiy tus bergan bo'lardim javobga.
O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2009-yil 27-iyundagi 4366 qarori asosida matbuot kotiblari axborot xizmati faoliyat yuritadi va o'sha qarorda bitta jumla menga juda ham yoqqan. Matbuot kotibi axborot siyosati masalalari bo'yicha maslahatchi kim? Bu nima tashkilot o'rinbosariga tenglashtirilgan vakil bo'lish bilan birga o'ta katta mas'uliyat yuklangan va bitta jumlada shunday joyi bor. Tashkilot, korxona va jamoatchilik o'rtasida mustahkam ko'prik bo'lish kerak. Har bitta matbuot kotibi, axborot xizmati mustahkam ko'prik bo'la olishi kerak.